Ota onamizga va yaqinlarimizga shunaqa zo'r moshinalarni sovg'a qilish hammamizga nasib qilsin. Bir yildan buyon Lori Group avtosaloni bilan hamkorlikda ishlab kelaman va Lori Group avtosaloni yuk moshinalar sotar edi. Ana endi yangilikni kutib olsanglar bo'ladi. Lori Groupdan yangi yo'nalish va Sovist brendi Samarqandda. Ana endi kelib xarid qilishinglar mumkin bo'ladi. Haydab ko'rib, test drive'li ham tez orada yo'lga qo'yiladi. Sovist S07 menga juda ham yoqdi. Pulslarni qaranglar. Salon juda ham komfort, juda ham qulay va сиденье larimizda обдув, обогрев, mashinamiz круиз контроль, климат контроль lari, mana hamma yog'i monitor va audio sistemalarimiz Sony ekan. Eshitib ko'ringlar. You got me losing my Audio sistemasiga maza qilib, lekin mashinani расход iga eng maza qilgan joyim 5 litr ekan trassadagi расход i, shahar ichida 7 litr расход qilar ekan. Juda ham экономичный, aytishlaricha juda ham tez, hali o'zim haydab ko'rganim yo'q. Tez orada ushbu mashinalarimizni обзор qilib sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Oilaviy minib uzoqlarga ketishga juda ham zo'r mashina. Sovist Samarqandga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, xuddi shu salondan xuddi shunaqa zo'r mashinalarni minib ketish hammamizga nasib qilsin. От души bitta layk bosib, Sovist Samarqandga o'tib qo'yinglar.